Pentium 3 deyişardı. İndi o vaqtda eng oldi kompyuterlardan biri edi. Qisman ish faoliyatim hali ham Amerikada, Britaniya konsulligi yo'nalishida biz o'qiganmiz, maxsus guruh bo'lganmiz. Bu o'sha kelajak kasblar deb aytib borilmoqda. Chunki bu hech qanday joy va vaqt tanlamaydigan kasb. Tahsil olishni o'sha Amerikada niyat qildim va o'qishimni o'sha Amerikada davom ettira boshladim. Odamlarga ko'rsatdim, odamlarning qizlariga yosh olib tabriklab qo'ydilar. Imkoniyat va harakat. Agar bu ikkisi birlashsa, o'tgan marralarni zabt etish mumkin bo'ladi. Bugun yurtimizda yoshlarimiz uchun barcha imkoniyatlar eshigi ochiq. O'z navbatida harakatchan yoshlarimiz ham o'z oldiga qo'ygan maqsadlar sari dadal qadamlar bilan odimlab borishmoqda. Dasturlash sohasi bo'yicha ancha yillardan beri faoliyat yuritib kelayotgan va davlatimiz rahbarining e'tirofiga sazovor bo'lgan shuhrat medali sohibi Alisher Musurmonov ham ana shunday yurtdoshlarimizdan biri. Davlat va jamiyatning taraqqiy etishida, umuman barcha soha rivojida salohiyatli yoshlar muhim o'rin tutadi. Sababi ular yangidan-yangi g'oyalarni, tashabbuslarni ilgari suradi. Zamonaviy ish yuritish uslublarini joriy etib, o'z sa'y-harakatlari bilan yuksak natijalarga erishishadi. Alisher Musurmonov ancha yillardan buyon IT sohasini, jumladan dasturlash tizimini chuqur o'rganib kelmoqda. Olgan bilimlari bilan jamiyatimiz rivojiga hissa qo'shmoqda. Bugun Hamas qahramoni ushbu sohaga qiziquvchi yoshlarga saboq beradi. Ularning har biri bilan muntazam ravishda ish olib boradi. Shuni ham alohida ta'kidlash lozimki, qahramonimiz dasturlash bo'yicha o'z korxonasini ham tashkil etdi. Alisher aka, bugungi globallashuv davrida hayotimizni IT texnologiyalarisiz, innovatsion ishlanmalarsiz tasavvur ham qila olmaymiz. Tobora rivojlanib borayotgan mana shu sohani tanlashingizga nima sabab bo'lgan hozir? Albatta, bu sohaga qiziqishim yoshlikdan bo'lgan. O'zim o'sha Jizzax shahridagi 27-chi Nodira begim nomli maktabda tahsil olganman. O'sha 8-chi sinfdan boshlab shu kompyuter sohasiga menda qiziqish uyg'ongan. Endi aytadigan bo'lsa, u vaqtda bu hozir kundagi o'sha informatsiya texnologiyalar bilan solishtirib bo'lmaydi. Albatta, vaqtda o'ziga xos nima deydi? Juda ham eski kompyuterlar bo'lardi. Pentium 3 deyishardi. Endi u vaqtda eng oldi kompyuterlardan biri edi. Lekin shu qiziqishim tufayli dadamlar menga bu sohani o'sha kirib kelishimga katta yordam qilganlar. O'sha 8 sinfni bitirish vaqtlarida men kompyuter kurslari, o'sha saboqlarni olib kelardim. Bu yerda o'sha boshlang'ich kompyuter dasturlarini o'rganganmiz. Ya'ni o'sha Word, Excel, yozish, o'zi kompyuter nima, qanday ishlaydi, shular bo'yicha o'rganib olganmiz. Bundan so'ng o'sha o'zimni tahsilimda 2-chi akademik litsey, vaqti Marat Zokir litsey deb nomlanardi. Bu litseyda o'sha ingliz tili filologiyasiga topshirdim. Albatta, o'sha kompyuter sohasiga qiziqishim bor edi, lekin dadamni maslahatlari bilan, chunki aytadilar, agar o'g'lim hozirgi kunda xorijiy tillarni biladigan bo'lsang, istalgan sohada o'qisang bo'ladi. Xohla Amerikada o'qi, xohla Yevropada o'qi, lekin uning uchun albatta birinchi o'sha ingliz tilini, xorijiy tillarni o'rganish kerak deb maslahat berdilar va dadamni maslahatlari tufayli shu ingliz tili sohasida o'qib borganman. Lekin shunga qaramasdan hali ham nima deydi, kompyuterga bo'lgan mehrim boshqacha edi. Shu yillar mobaynida ham kompyuter kurslariga qatnay boshladim va shu bilan bir o'rinda o'sha ingliz tiliga ko'proq mehr berdim. Ya'ni ko'proq shu sohani o'rganishga kirishib bordim. Bir necha yillardan so'ng Jizzax davlat pedagogika institutida xorijiy tillar fakultetiga topshirdim. Bu yerda o'sha yaxshi mutaxassislardan ingliz tili sohasini o'rgandim. Garchi ingliz tili sohasida o'qishimga qaramasdan, o'sha IT texnologiyalari bilan hali ham uzviy aloqada edik. Ya'ni o'sha bizning sohamiz, ya'ni biz maxsus ingliz tili yo'nalishi bo'yicha Britaniya konsulligi yo'nalishida biz o'qiganmiz, maxsus guruh bo'lganmiz. Unda o'sha telereportajlar olish yoki har xil slaydshoular tayyorlash, ko'rsatuvlar tayyorlash ingliz tilida bo'lgan hammasi, bu albatta o'ziga xos yaxshi kompyuter sohasiga bilimini talab qilardi.
Bu borada o'zimni bilimlarim asqotib boshladi. Bu sohani o'rganishimda yuqorida aytib o'tgandek dalamlarning xizmatlari katta. 2010-yilda o'sha birinchi kurslik bo'lgan vaqtimda dalam menga o'sha birinchi kompyuter sovg'a qilganlar. O'ziga xos bu surpriz bo'lgan. Shu vaqtda asosiy meni mashg'ulotim kompyuter bilan ishlash bo'lib qolgan. Bir kunda 13 soat, 14 soat ishlardim. Ancha mehrim baland bo'lgan. Yoshlik umrimizning eng go'zal pallasi. Aynan mana shu davrda qilingan mehnatlar hayotimizda o'chmas iz qoldiradi. Yoshlikda olingan ilm toshga o'yilgan naqsh deb bekorga aytilmaydi. Alisher Musurmonov ilm olish istagida xorijiy davlatlarda ham tahsil oldi. Jumladan Latviya hamda Amerika Qo'shma Shtatlarida o'z salohiyatini oshirib qaytdi. Latviyada Riga Texnika Universitetida magistratura bosqichida texnik tarjimon yo'nalish bor edi, demak, bu yerda o'sha o'zimda tahsillarimni olib boshladim. Va o'zimda o'sha o'qish yo'nalishimda aynan dasturchilik sohasida tahsil olishni o'sha Amerikada niyat qildim va o'qishimni o'sha Amerikada davom ettira boshladim. Nyu-York shahrida Nyu-York Code Design Akademiyasi degan maxsus dasturlashga yo'naltirilgan yo'nalish bor edi. Demak, shunga topshirishga harakat qildim. 1.5 yil mobaynida o'sha Amerika qo'shmachlarini shu akademiyasida tahsil oldim va bu yo'nalishni bitirgandan so'ng u yerda o'sha Vector Moving kompaniyasida 2.5 yil mobaynida o'sha yosh dasturchi lavozimida ishlab keldim. Xorijda olgan tajribangiz bugungi kunda sizga juda katta yordam bermoqda. Xabarimiz borki, siz ayni kunlarda yoshlarga mana shu sohani o'rgatib kelyapsiz. Ularning qiziqishi qanday IT sohasiga? Albatta, o'sha asosiy maqsadlarimdan biri O'zbekistonga qaytgandan so'ng IT sohasini rivojlantirish bo'lgan. Mana 2018-yilda Alicode akademiyasi, ya'ni Alitec dasturlash korxonasiga asos soldim. Bu akademiya qoshida yoshlarga o'z bilimlarini bilib kelmoqdaman. Aytib o'tishimiz kerakki, bu sohaga hozirgi kunda yoshlarning qiziqishi nihoyatda yuqori. Chunki hozirgi kunda o'sha yaratib berilayotgan imkoniyatlar bu o'rinda bu o'sha qiziqishlarimizni yanada rivojlantirishga olib kelmoqda. Aytib o'tishimiz mumkinki, o'sha yoshlarda qiziqish asos sabablaridan biri bu albatta o'sha hozirgi kundagi eng yuqori maosh to'laydigan kasblardan biri va qolaversa bu o'sha kelajak kasblari deb aytib borilmoqda. Chunki bu hech qanday joy va vaqt tanlamaydigan kasb. Agar o'sha xorijiy tillarni yaxshi biladigan bo'lsak, ayni vaqtda Jizzaxdan turib ham Amerika bilan ishlasak bo'ladi. Qisman ish faoliyatim hali ham Amerikada yoki boshqa viloyatlar bilan hamkorlikda ishlaymiz. Har bir insonning hayotida unutilmas damlar bo'ladi. Alisher Musurmonov bu yil davlatimiz rahbari tomonidan shuhrat medali bilan taqdirlandi. Ushbu yuksak e'tirof qahramonimiz xotirasida yorqin lahzalar bilan muhrlandi. Yuqoridagi faoliyatimizni munosib baholab, mana bu yil o'sha mustaqillikimizning 30 yillik arafasida yoshlar kuni munosabati bilan shuhrat medali shaxsan davlatimiz rahbari tomonidan taqdim etildi. Bu o'ziga xos nihoyatda quvonchli. Chunki davlat rahbari bilan uchrashdi o'zi bir katta bir baxt va undan tashqari aynan shu mukofotni davlat rahbarini qo'ldan olish bu o'ziga xos bizga nihoyatda katta motivatsiya beradi va o'z navbatida mas'uliyat ham biriktiradi. Endi bu mukofotni to'g'risida kutmagandim, o'ziga xos hammamiz uchun, oilamiz uchun, ayniqsa dadamlar uchun bu katta bir yutuq deb aytishimiz mumkin. Chunki mana shuncha yillar o'tib, bu mehnatimiz mahsuli, ya'ni o'zlarini hissalarini qo'shganlar, o'qishimiz uchun katta imkoniyatlarni berganlar. Bu albatta ota-onamni, bizga ta'lim bergan ustozlarimizni ham yutuq deb aytishim mumkin. Mana shu yutuqlarga erishganingizda oila a'zolaringizning xursandchiliklarini ko'rib, o'zingizni baxtiyor his qilsangiz va mana shu mehnatlar, mana shu darajaga yetguncha bo'lgan mashaqqatlarni yodingizdan chiqarsangiz kerak. Ha, albatta. O'sha mukofotni olib kelgandan so'ng, o'sha birinchi bu mukofotni o'sha dadamlarga ko'rsatdim. Dadamlar ko'zlariga yosh olib, tabriklab qo'ydilar va keyin o'sha qo'ni qo'shnilar, qarindosh urug'lar hammalari o'sha kelib tabriklashdi. Endi bu quvonchni so'z bilan ta'riflash qiyin.
o'ziga xos bayramga aylanib ketdi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Alisher aka, mana shu erishgan yutuqlaringizning barchasi bugungi yurtimizda yoshlarga yaratilayotgan imkoniyatlarning mevasi deb bemalol ayta olamiz. O'sha aynan bu yoshlarga beriladigan imkoniyat bu nihoyatda katta. Ayniqsa davlat rahbarimiz ular bizga mehribonchilik qilib, g'amxo'rlik qilib bunga o'xshagan o'sha katta imkoniyatlarni yaratib bermoqdalar. Birgina o'sha IT sohasi bo'yicha oladigan bo'lsak, davlat rahbarimiz tashabbuslari bilan ilgari surilayotgan o'sha 5 ta muhim tashabbusning 2-chi tashabbusi aynan bu o'sha IT sohasini rivojlantirish, kompyuter savodxonligini rivojlantirish bu tashabbusi. Bu yoshlarda IT sohasiga bo'lgan qiziqishni ancha uyg'otmoqda. Bundan tashqari 2019-yilda o'sha davlatimiz rahbari tomonidan tashkil etilgan 1 million o'zbek dasturchilari bu loyihasiga start berilishi ham o'z navbatida o'sha yoshlar orasida bu sohaga bo'lgan qiziqishni ortishiga olib kelmoqda. Bugungi kunda yurtimizda axborot texnologiyalarini yanada rivojlantirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Har bir hududda bunyod etilayotgan IT markazlari fikrimiz isboti bo'la oladi. Shahrimizda faoliyat yuritayotgan mazkur IT park ham ushbu sohaga qiziquvchi yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga xizmat qilmoqda. Alisher aka, siz faoliyat yuritayotgan mazkur IT parkga kirishimiz bilan bu yerdagi o'zgacha muhit, zamonaviy dizayn asosida barpo etilgan bino hamda xonalar barchasi bizda katta taassurot qoldirdi. Bu yerda o'sha o'z faoliyatimizni olib borishimiz bu albatta o'sha IT park rezidentlariga yaratilgan imkoniyatlardan biri, ya'ni IT park rezidentlari IT sohasida faoliyat olib boruvchi korxonalar. Va biz ham shu IT parkni rezident sifatida, aynan shu IT parkda mana bunga o'xshagan zamonaviy inshootda o'sha zamonaviy imkoniyatlardan foydalanib o'z faoliyatimizni olib bormoqdamiz. Qolaversa, bu yerdagi o'sha yaratilgan sharoitlar hammasi yoshlar uchun. Bu 24 soat faoliyat yuritadi. Bu yerda o'sha Wi-Fi deysizmi yoki kompyuterdan foydalanaman deysizmi, hamma sharoitlar yaratib berilgan. Faqat kelish kerak, o'rganish kerak va biror-bir o'sha natija ko'rsatishimiz kerak. Albatta, bu kabi sharoitda ishlagan insonlarning faoliyat samaradorligi ham yuqori bo'ladi, natijalar oshib boraveradi. Alisher Musurmonov o'z sohasi rivojiga munosib hissa qo'shishni niyat qilgan va bu yo'lda tinimsiz harakat qilib kelmoqda. Kelajakdagi maqsadlarimiz bu IT sohasini rivojlantirish, o'z navbatida shu bizni sohamizni kengaytirmoqchimiz, ya'ni o'sha bu sohada o'rganadigan yoshlarni soni oshib bormoqda, o'shaning uchun akademiyamizni o'sha kengaytirmoqchimiz. Yangi o'sha yoshlarga imkoniyatlar yaratib berish maqsadida sohani rivojlantirmoqchimiz. Bundan tashqari o'sha hozirda 3 ta startup loyihalar ustida ishlamoqda biz. Bular hozir hammasi jarayonda, bular sog'liqni saqlash uchun mo'ljallangan loyihamiz bor, hamda onlayn ta'lim olish yo'nalishi bo'yicha loyihamiz bor. Dasturchilarni onlayn ishlashga yordam beradigan platforma ustida ishlayapmiz. Xudo xolasa bular o'sha yaqin oylar ichida amalga oshib qoladi va o'sha yoshlarga o'ziga xos yangi imkoniyatlar yaratib beradi degan umiddaman. IT parkimizdagi rezidentlardan biri ajoyib insonimiz Alisher Musurmonov ushbu yili prezidentimiz e'tirofiga sazovor bo'ldilar va biz juda ham xursandmiz bundan. Shuhrat medalini qo'lga kiritdilar va bunga to'liq munosib deb o'ylayman. Bilaman ham shu narsani ta'kidlab ham o'taman, chunki Alisherjon o'zi yoshligidan ham IT texnologiyalarga qiziqqan, ham ingliz tiliga qiziqqan. Hozir mana ko'rib turibmiz, o'zi ham ustozlik qiladi, ko'pgina shogirdlarni yetishtirdi. Ular ham IT sohasini tanlab, ushbu sohani mukammal bilishga bel bog'laganlar. Ular zamonaviy ustoz desam ham bo'ladi, chunki onlayn darslar o'tishadi, seminarlar. Umuman shogirdlari bilan kirsangiz hech qachon bo'sh o'tirishmaydi. Albatta, qanaqadir yangi loyihalar ustida ishlagan bo'lishadi. Mana biz ham yozgi startup inkubatsiya maktabini boshlaganimizda eng ko'p g'oyalar Alisher Musurmonovni o'sha komandasidan kelib chiqdi. Bundan juda ham xursandmiz. Ularni g'oyalari to onlayn platformalardan boshlab My Mentor, My Center degan platformalargacha, tibbiyot sohasida iCare 24 platformasini yaratishga bel bog'laganlar. Biz bundan juda ham xursandmiz, chunki qancha jamiyatga yaxshilik qilsa, mana shu yoshlarimizni jamiyatimizga foydasi tegsa biz xursandmiz.
Mamlakatimizda yaratilgan imkoniyatlar qahramonimiz singari yurtdoshlarimizning orzu-umidlariga, ezgu maqsadlariga qanot bo'la oladi. Alisher Musurmonov singari yurtdoshlarimiz yurtimizning har sohadagi taraqqiyotiga munosib hissa qo'sha oladi.